Doktor 34 haftalik homiladorman. Kalsiy içsem ham oyoqlarımda tomir tortishi bo'lyapti. Doktorlar yozgan kalsiyning eng yaxshilarini içsem ham baribir tomir tortishi bo'lyapti. Juda asabiyman. Balki asablar ta'sirimikan. Bo'lishi mumkin. Asablar ta'siri ham. Lekin homiladorlikda tomir tortishi ko'pincha o'zingiz tushunib turgandek kalsiyni yetishmasligidan bo'lishi mumkin. Yana bir eng ko'p sabablardan biri bu oyoq venalarining varikoz kengayishi. Varikoz kengayishini, varikoz kasallikning ilk belgilaridan biri bo'lib tomir tortishi ham hisoblanadi. Siz qonda kalsiy miqdorini o'lchating. Agar kalsiy normada bo'ladigan bo'lsa, me'yorida bo'ladigan bo'lsa, tomir xirurgiga ko'rining va sizda varikoz bo'layotgan bo'lsa, bunga qarab davolaning.